E, menga qarang. Jicha bo'lsang yig'lang, ota uydan ketyapsiz. Nimaga yig'layman? Voy, endi men yig'lamayman. Endi erimni urug'i yig'lasin. Tushundingizmi? Ey, qoching. Qarindoshlar bilan xayrlashib olay. This is the end. Xayr, xayr, xayr. Oppa, o'zimni erim bor. Qonuniy. Ersiramay o'l. Qutulganimga shukur. Dugonalarimning eng katta xatosi meni erga tegalmaydi deb o'ylaganlarida. Ey! Erga tegdim! Sulton Sulaymon! Ajab! Menday go'zalga umr yo'ldosh bo'lyapti. Ay! Endi bu yoqda faqat ishlaysiz. Ha, 24 soat ishlaysiz. Men uyda o'tirib pul sanayman. Ay, to'xtamay tug'aman. Bir tuqqanda oltita tug'aymi? Bo'ladimi? Yo ikkita qo'shaymi? Bo'ladi, bo'ladi. Yeb ichar. Endi borib kvartirama kvartira yurish yo'q. Oppa, o'zimni yerim. Olloh bergan yerim. Hayotim. To'g'rimi? Voy. Ay! To'xtat, to'xtat, to'xtat. Voy. Qayoqqa? Uylanganimda uylanmaganim yaxshi bunday xotinga. Bor. Nima? Ya'ni ersiz qoldim. Ey, uvolim ursin. O'zi men teng emas edi, ko'makanim. Yig'lama, muhabbat, yig'lama.